Hammaga salom. Do'stlar, sizlar bilan yana biz innovatsion o'quv markazida Data. Bugun biz sizlar bilan 3D printerlar haqida gaplashamiz. Yoningizga ko'k choyni damlab, ekran qarshisiga yaqinroq, qulayroq o'rnashib oling. Biz boshladik. Eng avvalo 3D printerlarning tarixi haqida gaplashadigan bo'lsak, eng birinchi 3D printerga patentni Charles Hall eng birinchi patent olishga muvaffaq bo'lgan 1986-yilda. Descartes ismli yana bitta kashfiyotchimiz ham mana shunday patentga ega bo'lgan, lekin asosni qo'yib bergan inson Barber Charles Hall bo'lgan. U 3 yo'nalishda, ya'ni 3 dimensional, 3 xil formatda ishlaydigan 3D printerni aylana shaklda qurish texnikasini birinchilardan bo'lib ishlab chiqqan inson hisoblanadi. Vaqt o'tishi bilan 3D printerlarda ishlash texnikasi ham tobora o'zgarib bordi. Endi ularni sotib olish, ishlab chiqish yoki bo'lmasa xohlagan dunyoning xohlagan chekkasiga tarqatish unchalik ham qiyin emas. Xuddi mana shunday texnikalardan bittasi Toshkentdagi Intec firmasi bo'lib, aynan mana shu firmadan Data o'quv markazi o'ziga 3D printerlarni olgan. Bizning 3D printerimiz esa mana bu. Xo'p, buni orqasida men ko'rmay qolar ekanman. Juda ham katta printer ko'rib turganingizdek. Ko'rib turganingiz, bu Toshkentda Intec firmasiga maxsus zakaz asosida qilingan 3D printer. Bu faqat Data uchun tayyorlangan. Buni boshqa printerlardan afzalligi buni 3 tomonlama yopiqligi. Asosan printerlarning orqasi yopiq bo'ladi, a ikkita chekkasi esa ochiq ko'rinishda bo'ladi. Bu esa 3D printerda ishlatiladigan, ishlab chiqiladigan detallarning sifatiga, yaxshi ishlab chiqilishiga ta'sir qiladi. Misol uchun, bu joy juda ham keng va bu joyda konditsionerlar ishlab turadi va qaysidir miqdorda shamol aylanishi bo'ladi. Mana shu shamol aylanishi 220 gradusda qizib kelayotgan filamentni yo'nalishini boshqa joylarga surib yuborishi mumkin. Mana shunday holatlarga duch kelmaslik uchun biz 3D printerimizni qo'lbola ishlatib, maxsus zakaz asosida yonlarini yoptirganmiz. Bu 3D printer eng zamonaviy so'nggi rusumdagi printerlardan bo'lib, u asosan sensor panelda ishlaydi. Buni yoqqaningizdan keyin siz fleshkaga o'z 3D modelingizni o'rnatasiz. Eslatib o'taman, bu faqatgina fleshka asosida ishlaydi. Barcha 3D printerlar fleshkaga o'z modelingizni 3D, ya'ni 3 dimensional ko'rinishdagi modelingizni o'rnatasiz va fleshkaga joylab, uni qayta joyiga o'rnatasiz. Umumiy holatda 3D printer haqida gapiradigan bo'lsak, uni tepasi ochiq, chunki mana bu borib keluvchi uskuna yordamida yasaladi. Uni esa uning yo'lini to'sish esa mutlaqo noto'g'ri. Keyingi ikki yonlari yopilgan, aytganimdek, va oldi tarafi ochiq turadi. Siz jarayonni kuzatib ko'rib turishingiz uchun ish paneli mavjud. Bu ish paneli 70 gradusgacha issiqlikni ushlaydi. Boya aytganimdek, filamentning o'zi 220 gradusgacha qizib, bizga 3D model ko'rinishini yasab beradi. Xo'p, buni ish panelini tagida o'z buragichlari mavjud, ya'ni siz ish diapazonni yuqoriroqqa yoki pastroqqa tushirishingiz mumkin. Bu 3D printer qanaqa material bilan ishlaydi? To'g'ri savol. Bu maxsus filament yoki serio yoki sirio deb nomlanuvchi maxsus plastik bilan ishlaydi. Buni har kim har xil nomlaydi, lekin bularning asosi plastikdan iborat. Yumshoq yoki qattiq plastikdan. Bu plastikning turlari ikki xil. Asosiy ishlatiladigani bittasi PLA, ikkinchisi ABS. ABS bu qattiq plastik, a PLA bo'lsa bu yumshoqroq plastik. Bu yaxshiroq hisoblanadi. Chunki agar siz biron bir basseyndagi o'rdakchilarni hamma yaxshi biladi, to'g'rimi? U yumshoqqina, bosganingizda ovoz chiqaradi. Yoki bo'lmasa shunga o'xshagan juda ko'p o'yinchoqlar bor. Mana shularning hammasi yumshoq plastikdan qilingan. Qattiq plastikdan qilingan narsalar esa siz biror joyga tashlasangiz sinib ketishi mumkin. Shuning uchun iloji boricha yumshoq plastikdan qilingan materiallar bu eng sifatlilari hisoblanadi. Bu printerni orqasida filamenti juda ham udobni qilib joylashtirilgan, ya'ni qulay, hech birorta ham uskunani ishlashga xalaqit bermaydi, orqada aylanib turaveradi. Hozir olib ko'rsatamiz. Mana aytganimdek, oq PLA o'zi yozilgan, necha metr bo'lishi, qancha gradusgacha isishi va hokazolar bizga yozib ko'rsatilgan orqasida. Bu PLA filamenti yoki serios yoki siriosi. Qizish darajasi 190 gradusdan 280gacha, umumiy isish sovishi 60 gradusdan 80 gradusgacha. Bu juda ham katta, bundan har xil uskunalar esish mumkin. Boya aytganimdek, egiluvchan. Bu filamentlarni ishlab chiqaruvchi firma bizga buning pishiqligini, uncha-munchaga sinmasligini aytibdi. Agar bu rost bo'lsa, keling uni sinab ko'ramiz.
Agar bu ABS filamenti bo'lganda, mana shunday qilgan paytimiz allaqachon sinib ketgan bo'lardi. Lekin bu pla bo'lgani uchun uncha-munchaga sinmas ekan. Hozir birini tekshirib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, oxirgacha bukyapman, lekin hali ham sinish niyati yo'q. Ishondik, uni sifati haqiqatan ham yaxshi ekan. Lekin uddalasa bo'ladi, agar siz juda ham qattiq o'ynab o'tirib, buni sindirishga urinsangiz. Biroz vaqt kerak, hozir amallaymiz, uddalaymiz sindirishni. A few moments later. Bo'pti, Ply kompaniyasi biz taslim bo'ldik. Bu filamentni ishlab chiqaruvchilarga bu sinmas ekan. Xo'p, endi bu 3D printerlardan kimlar foydalanadi deyishingiz mumkin. Bu 3D printerlardan bizning arxitektorlarimiz, data kits o'quvchilarimiz va 3D yo'nalishda ishlaydigan boshqa barcha kurs o'quvchilarimiz va o'qituvchilarimiz ishlatishi mumkin. Bular asosida ular o'zlari yasab ko'rgan 3D, ya'ni o'zlari kompyuterda yasagan 3D modellarini hayotda qanday ko'rinishga ega bo'lishlarini bilib olishlari mumkin. Aytib o'tish joizki, bunday imkoniyatni barcha o'quv markazlari ham bera olmaydi. Siz 10 santimetrlik detalni yasashingiz uchun mana bu uskuna 200-300 marta borib kelishiga to'g'ri keladi. Va u ishlayotgan payti uni yon tomonidan umuman birorta element uni ishlashiga to'sqinlik qilmasligi, tegib ketmasligi yoki bo'lmasa, misol uchun svet o'chib qolmasligi kerak. Xo'p, gapimiz gap bilan keling 3D printerni endi amalda qanday ishlashini ko'rib chiqsak. Biz o'zimizning masterimizga, data o'quv markazi Data Kids masteriga murojaat qilamiz. Ular bizga 3D printerni chiroyli qilib ishlatishni ko'rsatib beradilar. Qani, ketdik. Ko'rib turganingizdek, 1 soat oralig'ida bizning 3D printerimiz bizga kubikning 3D shaklini yasab berdi. Buning uchun u oldin qizish etabi, undan keyin joylarni, tochkalarni belgilash va o'sha 3D modelni qurish etaplaridan o'tdi. Hozir bizning modelimiz ham sovib oldi. Hozir uni olib, qanchalik sifatli ishlaganini birga tekshirib ko'ramiz. Xo'p. Mana olinishi juda ham oson, hali yaxshi sovumagan. Agar millimetrlarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, juda ham ingichka chiziqlar bilan chizilgan har biri. Ya'ni bu bir dona chiziqni chizib olish uchun aylana shaklda borib kelavergan. Oynaga yopishtirilgan qismida mana shunday tochka-tochka-tochkalar belgilangan, ya'ni bu eng tegini bizga ko'rsatish uchun mana bu shaklda turgan edi. Mana shunday kublarni ishlash uchun bunga 1 soat oralig'ida vaqt ketgan bo'lsa, bundan ham kattaroq, bundan ham murakkabroq modellarni ishlash uchun yana ko'proq vaqt talab qilinadi. Biz buni ishlab ko'rsatishimizga sabab faqatgina 3D printer qanday ishlatishini ko'rsatish edi. Mana bunday 3D printerlar o'z bo'yi va eni kichkinaligiga qaramasdan undan ham kattaroq buyumlarni yasashi mumkin. Lekin bunaqa paytda 3D elementlari alohida-alohida qilib yig'iladi, yasaladi va undan keyin oxirida bir butun holda yig'ilishi kerak bo'ladi. Keling, hozir telefon yordamida buning bu skrin diametrini, uzunligini va balandligini o'lchab ko'ramiz. Xo'p, hozirgina biz buni ko'rib chiqdik. Demak, buning balandligi 44 santimetr, eniga 37 santimetr, a diametri bo'lsa 55 santimetr ekan. Texnologiyalar bizga nimalarni berishmaydi. Xo'p, mana shunday qilib, bugungi bizning 3D printer haqidagi ma'lumotlarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar biz qayerda nimandir esdan chiqarib qoldirgan bo'lsak, ularni siz kommentariyada bizga yozib qoldirishingiz mumkin. Agar fikrlaringiz, bor-yo'g'i bizga tilaklaringiz bo'lsa, biz bundan faqatgina xursand bo'lamiz va mana shunday ishlarni, ya'ni mana shunday ma'lumotlar berishni davom ettirishimiz uchun bizga motivatsiya bo'ladi. Mana do'stlar, bugun biz siz bilan 3D printerlar, umuman 3D printerni qanday ishlash haqida gaplashdik. Agar sizga bu sonimiz yoqqan bo'lsa, keyingi sonimizda biz nima haqida gapirishimiz kerakligini aytsangiz, biz albatta ular haqida gaplashamiz. Eventchet otishni bilmayman uni. Oxirdan siz bilan innovatsiya data o'quv markazi bo'ldi. Sog' bo'ling. Siz bilan innovatsion o'quv markazi Data edi. Sog' bo'ling.